Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi teala nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi teala min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. İnnehu men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne seyyidenâ ve imâmenâ ve üstâdenâ ve kudvetenâ Muhammeden abdullah ve resûlüh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabatihi ve men ihtedâ bihadihi ila yevmiddin ve sellimillâhumme teslimen kethîrâ. Amma ba'd. Allah subhanehu ve teâlâ'nın hâhış iradesi adamlarını iki kısım buluştuğunu hâhladı. Adamlardan bir taifesi var. Onlar irteyi keç, onların kalpleri Allah teâlâ'nın rahmetini isteşlik bilen tula. Ve bir kısım taife adamlar var ki onların kalpleri sebeplerge bağlanışlık, sebepler ortadan görüşlük, Allah'tan başka bir narsalarga suyanışlık bilen kalpleri tuldurilgen. Yani وَفَرِحُوا بِمَا عِنْدَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ deyip Allah Teala etkeni kebi özlerdeki ilim bilen kursan buladı adamlar. Özlerdeki nimetini özüge nispet biradı. Mene şu bilen kursan buladı. Adamlar mene şunda iki taife. Yani bugün biz etmakçı bugün dersemiz Allah subhanahu wa ta'ala'nın rahmeti ve o rahmetini isteş ve onu muhim ikenliği. Biz Allah ta'ala'nın rahmanirrahim sıfatı hakkı da geri yapırken edik. Allah ta'ala'nın isim sıfatları uzun asasen üçte isim sıfat içine cemlenedi. Birincisi Allah, ikincisi Rabbul Alemin, üçüncüsü rahmanirrahim. Yani rahman sıfatı. Mana şu isim sıfatlarını, isimlerini içige barcha isimler kiradi dedik. Ve şundan o'tganda biz Allah ve Rabbul Alamin isimleri hakkında gapirdik. Ve Rahmanur Rahim bundan keyingisi bunu oldingi biz majlislarimizda, derslerimizde bunu ders qilib o'tganmiz. O'sha uchun o'sha dersimizga bir to'ldiruvchi ders bo'lib bugungi dersimizni Alloh taolaning rahmatini istash to'g'risida sohbat qilamiz. Allah'ın rahmetini isteşlik juda ham muhim narsa bu. Allah Teala'nın rahmeti nimaga tushsa agar, nimaga Allah'ın rahmeti tushsa, ana shu narsada bir yaxshilik bo'ladi. Allah'ın rahmeti bog'lanmagan narsada unda Allah'ın la'nati ve azobi bo'ladi. Uchinchi narsa yo'q. Ya'ni Allah'ın rahmeti tushmasdan turib shunday qolib ketgan narsa yo'q. Yo Allah'ın rahmeti tushadi, yo bo'lmasa azob va ni'mat va iyazu billah va la'nat tushadi. Odamlar mana shunday ikki toifa. Kim bor Allohning rahmatini istaydi? Kim bor u faqatgina sabablarga suyanadi. Allohning rahmatini istagan odam faqat Allohga suyanadi. A undan boshqa Allohning rahmatini istamagan odam bo'lsa albatta sabablarga suyanadi. Sabablarda turlari ko'p. Kimdir bor, masalan, shaxslarga sig'inadi, kimdir bor bir kuchlarga, pul, obro'ga, farzandlariga va hokazo. Ya'ni bu Allohdan boshqa hamma narsa buni nid deyiladi. Ya'ni va minan nasi man yattakhizu min dunillahi andada. Odamlardan shunday toifa kishilar borki, Allohdan o'zga nidlar, shirklarni olib oladi degan. Mana shu Allohning rahmatini istashlikdan narigi tomoni, ikkinchisi bu nima? Shirk bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki, "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha." وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ Allah Teala adamlarga qaysi bir rahmatini ochib bersa, uni hech kim uni qaytara olmaydi. Allohning ochib bergan rahmatini hech kim qaytara olmaydi va qaysiki rahmatni Alloh Teala agar ushlab qo'ysa, Alloh Teala rahmatni bermay qo'ysa, uni hech kim olib kela olmaydi. Demak, bizga bu juda katta bir qalbimizga ilm beradiki, bizga keladigan rahmatni hamma turi Allohdan keladi. Ya'ni arab tilida nafi va agar nakira nafi siyoqida kelsa umum bo'ladi. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin. Alloh taolo qanaqangi rahmat bo'lsa ham ochib bersa. U rahmat farzandda bo'ladimi? U sog'likda bo'ladimi? Umringizda bo'ladimi? Odamda hayotida nimaki berilgan bo'lsa, nimaga ko'zingiz tushsa, o'shanda Allohning rahmatini asarini ko'rishimiz kerak. Inshaalloh bu darsimizning oxirog'ida bu haqida gapiramiz. Allohning rahmati bizga shu ko'rgan narsamizda hamma narsada ko'rinishligi kerak. Mana shu bizga berilgan hozir mana shaklimizga qarang, sog'ligimizga qarang, ne'matga qarang, mana shu yerga yurib kelganligimiz,
gapirishligimiz, eshitishligimiz, aql qilishligimiz, fahmlash, iymon, bular hammasi Alloh taolaning rahmati. Buni hech kim olib qo'yolmaydi. Allohning va'dasi buki, Alloh taolo bizga rahmat qilib berdimi? Fala mumsika laha. Ya'ni uni olib qo'yadigan odam yo'q degan. Hech kim olib qo'yolmaydi, na farishtalar, na jinlar, na insonlar, na shaytonlar, hech kim. Fala mumsika laha, ya'ni uni bunda ham ya'ni nakra nafi ma'nosida siyoqida kelyapti. Uni oladigan hech qanday kuch yo'q. Va nimaiki rahmatni Alloh taolo olib kelsa, uni qaytaradigan kuch yo'q. Mana shunda bugungi bizning suhbatimiz asosan shu haqda shu narsani tushunishlikka atrofida aylanamiz. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning rahmati agar bir narsaga bog'lansa, ana shu narsada xayr bo'lardi, o'sha narsada yaxshilik bo'ladi. Bitta narsa Alloh rahmati tushishligi va olishligi bilan narsa o'z-o'zidan o'zgarib qoladi. Oddiy yashashligingizda masalan oddiy masalan hech narsangiz ko'paymaydi. Oyligingiz o'sha oylik bo'ladi. Lekin Allohning rahmati tushgandan keyin hayotingiz boshqacha hayotga aylanadi. Agar Allohning rahmati kelmasa, u hayotda umuman totuvlik bo'lmaydi. Masalan, Alloh subhanahu va taolo farzand berishi mumkin. Farzand beradi, kimgaki farzand beradi-da undan rahmatni olib qo'yadi. Farzandi ko'p bo'lishi mumkin, o'g'il beradi, qiz beradi, sog'lom farzandlar beradi. Lekin o'sha farzandlar unga azob beradi. Xuddiki farzand hamma azob mana shu farzandda jamlanganga o'xshaydi. Alloh taolo unga azob berishlik uchun farzand berganga o'xshaydi. Farzandi tug'ilgan paytda odam qancha xursand bo'ladi, farzand bo'ldim men deb. Lekin hali oxiratdan oldin shu dunyoni o'zida haligi farzand haligi odamni bo'ynidan bug'adi. Hamma balo kulfat mana shu boladan keladi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum." İnnemâ yuridullâhu en yu'azzibahum biha. Yani ularını molları ve ularını farzandları sizi acablandırmasın. Allah Teala ularını şu bilen şu hayatta azaplamakçı. Demek bana şu narsa ularga azap boladı. Ve ahirette bol etken bosa bunu azabı farzandlardan adamlar kaçadı. Yevme yefirru'l mer'u min ahihi ve ummihi ve abihi ve sahibatihi ve banihi. Ya'ni mana shu kunda inson o'zini farzandlaridan qochadi. Banihi, ya'ni o'zini ahli ayolidan, farzandlaridan qochadi. Odam shular meni ko'rib qolmasin deb. Demak, bu qanaqangi bir farzand bo'ldiki, ota-ona ulardan qiyomat kunda ko'rib qolmasin deb qochib yursa? Demak, biz Alloh taolodan farzand so'rash bilan birga Allohning rahmati bilan bo'ladigan ne'mat qurratu ayn, ya'ni ko'z quvonchi bo'ladigan farzand so'rashimiz kerak ekan. Xuddi shuni so'rashlikni Alloh taolo Qur'onda bizga o'rgatdiki, Rabbana hab lana min azvajina va zurriyatina qurrata ayun. Ey Rabbimiz, bizga juft ayollarimizdan, oilalarimizdan va farzandlarimizdan ko'z quvonchlarini bergin. Qurrata ayun bu ko'z quvonchi shu dunyoda ham va oxiratda ham. Agar shu dunyoda ko'z quvonchi bo'layotgan bo'lsa, bu rahmat bo'lsa, albatta bu oxiratda ham foydasi tegadi, Allohning rahmati bo'ladi. Shafoat berilishligi mumkin. Uni amallari farzandni amali ota-onani amalini umrini barakasi bu. Ya'ni farzand qancha ko'p solih amal qilsa, bu ota-ona tarbiyasi bilan bo'lganligi uchun ota-onaga u duo qilsa, duolari yetib boradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, odam agar o'ladigan bo'lsa, uni amali tugaydi. 3ta narsadan tugamaydi. 3ta narsadan. Ya'ni shulardan birinchisi valadin solihin yad'u lahu. Unga duo qiladigan solih bolasini ya'ni amali tugamasdan ota-onaga borib turadi. Mana bu rahmat bu. Agarda farzand solih bo'lmasa, u rahmat emas bu. Uni boridan yo'g'i yaxshiki yo'q qilinmaydi odam. Shuning uchun Alloh bergan narsa bilan xursand bo'lmaslik kerak. Allohning rahmati bilan xursand bo'lishimiz kerak. Qul bi fadlillahi va bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Huwa khayrun mimma yajma'un. Allohning fazli bilan, Allohning rahmati bilan xursand bo'lsin odamlar. O narsa odamlar jamlagan narsadan ko'ra yaxshidir. Odamlarga, ba'zi odamlarga bu farzandlar rahmat qilib beriladi. Rahmat qilib beriladi, mana bu dunyoda ham ko'z quvonchi bo'ladi, oxiratda ham bir ne'mat bo'ladi. Mol dunyo. Mol dunyoning ko'pligini biz rahmat deb o'ylaymiz. Mol dunyo qancha ko'p bo'lsa, hamma xohlaydi, mol dunyo pulim ko'p bo'lsa, bolam ko'p bo'lsa, chaqam ko'p bo'lsa degan nima? Ya'ni duo qilganda ham ko'p odam mana shu narsa bilan duo qilishligi mumkin.
pulim ko'paysin, farzandlarim ko'paysin deb faqatgina shu dunyoda bir yaxshilik shu deb o'ylaymiz. Aslida azobni manbasi shu bo'lishligi mumkin. Agar Allohning rahmati qo'shilib kelmasa unga, Allohning rahmati qo'shilib kelmasa, bu narsa azob ustiga azob bo'ladi. Moli dunyosi unga azob bo'ladi. Uni ko'tarib yurishlik, uni asrab yurishlik, o'sha moli dunyosi uchun qavmi qarindoshidan ajraladi, o'sha moli dunyosi uchun tinchligidan, uyqusidan, rohatidan, muruatidan, nomusidan, odamgarchiligidan hamma narsadan ajraladi. Oldingi bor obro'ylari ham keyin yo'qoladi. Moli dunyosi yo'q bo'lgan paytda yaxshigina yurgan bo'lishi mumkin. Moli dunyo kelgandan keyin keyin ma'siyat ishlariga o'tadi. Ma'siyatni moli dunyosi bo'lmagan paytda qila olmas edi. Moli dunyo bergandan keyin Alloh taolo u ma'siyat ishlarini qilishga o'tadi. Va hokazo mana shu borib bu dunyoda o'sha odamni bo'ynidan bug'adi, hali bu oxiratdan oldin. Oxiratga borganda bo'lsa, bu har bitta tiyiniga, topganiga va sarflaganiga odamzod javob beradi. Demak, mo'min kishi mana shu narsani yaxshi anglash kerak. Bu bizning iymonimizning aslisi bu. Iymon asllardan bu. Ya'ni iymonni poydevorlaridan iymon mana shuning ustiga quriladi. Allohga bo'lgan suyanch, Allohga bo'lgan umid, Allohning rahmatiga bo'lgan umid mana shu ma'nolarni tushunishligimizdan kelib chiqadi. Allohdan boshqa narsa hammasi bekor bu. Allohdan boshqa hammasi hech qanday kuch-quvvat ham yo'q. Ular Allohning rahmati agar berilmasa, umrimizda ham hech qanday xayr yaxshiligi yo'q, molimizda ham, farzandlarimizda ham. Moli dunyo masalan obro'y, saltanat. Kimgaki Alloh subhanahu va taolo saltanat beradi, mana shu saltanati unga azob bo'ladi. Shu dunyoni o'zida. Shu saltanati shunchalik bo'ynidan bog'adiki, o'zini farzandlari bilan o'tirib bitta dasturxon ustida ovqat yeyolmaydi. Qarindoshlari bilan bordi keldi qila olmaydi. O'zini yorib birodarlari bilan xohlagan joyiga bora olmaydi. Hali bu dunyodagisi. Qancha shu saltanati uchun zulm qilishga o'tadi. Undan hech kim hech narsa deya olmaganligi uchun o'zini mansabidan foydalanib zulm qilishlikka o'tadi. Agar mansabi bo'lmaganda edi, u zulm qila olmasdi. Bir vaqti kelganda o'sha sulton bo'lgan odamlar men bir qorovul bo'lib yo bo'lsa ko'cha supuradigan odam bo'lib o'tsamidim qani edi degan orzu hammasiga kelsa kerak. Illa man rahima robbi. Alloh rahim qilgan kishilar Allohning rahmati tushsa agar bu saltanatga ana u rahmat bo'ladi. Bu kishini Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida o'zini soyasidan boshqa soya yo'q kunda soyalantiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar 7 toifa kishi bor. Ularni Alloh taolo qiyomat kunida o'zini soyasidan boshqa soya yo'q kunda soyalantiradi. Shulardan biri Malikun Adil. Adolatli podshoh degan. Ya'ni bu adolatli podshoh Allohning rahmati bilan podshoh bo'lgan u degani. Allohning rahmati agar tushmasa bu podshohga Allohning la'nati va g'azabi tushgan saltanat bo'ladi. Har qanday bu podshohlik deganda faqat davlat rahbari bo'lish emas. Podshoh bo'lishligi har qanday bir korxonaning rahbari ham, rais yoki bir oddiy bir viloyatning amiri ham va hokazo va hokazo. Mana bu narsa, ya'ni agar Allohning rahmati bilan bog'lanib kelmasa, bu odamni bo'ynidan oladigan bir katta bir azob bo'ladi. Mana bu narsa bizga qiyos bo'lib qoladi, ya'ni qoida. Boshqa narsalarni shunga qarab qiyoslab yuboring. Ilm. Ko'p ilm berish mumkin Alloh taolo bir kishiga. Lekin o'sha ilmni berilgandan berilmagan yaxshi bo'lib qoladi. Agarchi u odam u ilmni nimaga ishlatsa, u ilmni haqni yo'q qilishga ishlatsa, xuddi yahudiylarga o'xshab. Yahudiylarga Alloh taolo ilm berdi. Butun o'sha atrofda hech kimga bermagan ilmni berdi. Ularga payg'ambarlarni o'shalardan chiqardi. Ularga kitoblar tushirdi. Lekin ular o'sha Alloh bergan ilmni nimaga ishlatdi? Alloh bergan ilmni Allohning bandalarini o'ziga ibodat qilishlikka ishlatdi. Xuddiki saltanat sohiblari Alloh bergan ne'matini o'zini saltanatiga ishlatib hamma odamlarning ustidan zulm qilib, keyin Allohga qarab turib jur'at qilishlikni boshlaydi. Allohning arshi bilan talashmoqchi bo'ladi. Meniki shu deydi. Xuddi Firavunga o'xshab. Firavun odamlarga ana robbukumul a'la dedi. Men sizlarning robbilaringman dedi odamlarga. Ya'ni bu darajagacha munkar gapni gapirishlikka nima olib bordi bunday ahmoqchilikka? Uni saltanati olib bordi. Hamma qo'lini qovushtirib oldida o'tirishligi, sizning gapingiz gap, sizning gapingiz to'g'ri, sizniki to'g'ri deb o'rgandan keyin
Bu Allah'ın rahmeti bo'lmagandan keyin bu inson shunday bir joyga borib qoladiki, o'zi tusha olmaydi borgan joydan. O'zi tusha olmaydi. Buni agar osroq bo'lsa ham aqli bor odam ibrat ko'zi bilan agar bir qaraydigan bo'lsa, o'zi bu narsani juda ham yaxshi anglab yetadi. Agar Allohni rahmati keladigan bo'lsa, o'sha narsa o'zgarmasdan turib, u boshqacha holatga o'tadi. Masalan, er-xotin ba'zidan ro'zg'orda bir tinchlik bo'lmaydi. Oylik kamligi uchun, puli yetmaganligi uchun, hali u kam, hali bu kam. Odam o'ylaydiki, yaxshiroq oylik olayotgan ishga o'tsam, shu xotinni chakagi o'chadimikan deb o'ylaydi. U 2 barobar oylik olayotgan, 10 barobar oylik olayotgan o'tsa agar, uning muammosi 10 barobar ko'payadi. Uni yaxshi bilib olish kerak. Muammo pulni ko'p kamligida emas bu. Muammo Allohning rahmatini yo'qligida. Allohning rahmati kelsa, bitta qattiq non yeb odam mana shu qattiq non yeb suv ichib rohat qilib, agar qumda ustida dumalab uxlab yotsa ham odam o'sha yumshoq bir to'shakda uxlagandan ko'ra rahmat qilib maza qilib uxlaydi. Agar Allohning rahmati bo'lmasa, Allohning rahmati bo'lmasa, agar yumshoq to'shaklarda ipaklar ustida yotsa ham tikan ustida yotganda yumalab yotadi, uxlolmaydi. Uxlaydigan dori ichadi, o'zini tinchlantiradigan narsalar doktorlar chaqiradi. Tinchlantiradigan bir nafsiy kasalliklar doktorlarni chaqirib turib, ulardan maslahat olishga majbur bo'ladi. Har xil yo'llarni qiladi. Ovqat hazm qilayotgan dorilar ichadi, lekin tinchligi qoladi odamda. Buni asli sababi nimadan? Asli sababi rahmat yo'qligidan. Agar Allohning rahmati bilan bo'lsa, xuddi kaligi Umar roziyallohu anhu Hurmuzonni olib kelishgan paytda xumni ustida dumalab uxlab yotganligini ko'rib, shumi Umar xalifalaring shumi degan uxlab yotgan holatda ko'rib, adolat qilding uxlayapsan degan. Haqiqatda bu Allohning rahmati bo'lsa, hamma narsa berilgan bo'lsa ham hech narsa hech qanday unga bir tashvish keltirmaydi. Uxlaydigan paytda xotirjam, odamlar o'tib qaytadigan joyda soyada xumda ustida uxlaydi. Hech kim unga qo'riqchi ham yo'q, hech narsadan qo'rqmaydi. Mana bu Alloh taoloning bu rahmati bu. Ko'p ilm berishligi yoki bo'lmasa mol dunyoning ko'p bo'lishligi, yashashni dabdabali bo'lishligi, mana bu narsalar agar Allohning rahmati bilan bo'lmaydigan bo'lsa, bu narsalar barakasi olingan azob ustiga azob bo'ladi. Alloh taolo aytadiki, "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha va ma yumsik fala mursila lahu min ba'di." Agar Alloh subhanahu va taolo mol bersa, bola bersa, saltanat bersa, hamma narsa bersa ham, agar rahmat bermasa, u narsani hech kim sizga baxt saodat bera olmaydi. O'sha uchun ham payg'ambarlar o'zlarini ummatlarini da'vat qilgan paytlarida mana shu ma'no bilan da'vat qilishdi. Va ya qaumistagfiru robbakum summa tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasana. Ey qavmim, Allohdan istig'for so'ranglar, Allohga tavba qilinglar. Alloh taolo sizlarni yaxshi hayotda yashatadi dedi. Yumatti'kum mata'an hasana. Mana shu mata'an hasana, yaxshi hayot bu Alloh taolo beradigan hayot. Buni foili yumatti'kum ni foili Alloh subhanahu va taologa isnodi berilyapti. Ya'ni bu degani bizga yaxshi hayotni Alloh beradi. Hamma odam borki yaxshi hayotni istaydi. Mana shu yaxshi hayotni istab topolmagan odamlar o'zini o'zi oxir borib, o'zini o'zi otib yo osib o'ldiradi. Qancha odamlar bor, bir minoradan yo bir ko'prikdan o'zini tashlab yuborib, o'sha ko'prikka hozir qorovul qo'yibdi ekan. Yevropada bir joyda bir ko'prik bor ekan, baland ko'prik. Boy kishilar o'zini borib o'sha yerdan otib yuborar ekan. O'zini otib yubormasin deb hozir melisa qo'yib qo'ygan, o'sha yerga qarab turadi. Odamlar o'zini otib yubormasligi uchun. Mana hayot. Nega o'zini o'zi otish darajasigacha kelyapti? Chunki rahmat yo'q. Hayotda umuman ma'no yo'q. Hayotiga qarasangiz, pul bor, ishlayapti. Qorni to'q, shahvatlarini qilyapti, zino qilyapti, aroq ichyapti, lekin rohat olingan. Uxlasa uyqusida rohat yo'q. Rohatlanamanmikan deb musiqa eshitadi. Musiqani ham boyagi shunday yuraklarni larzaga keltirayotgan qilib turib, juda ham eng yomon holatida nima bo'lsa shuni eshitadi. O'shanda ham rohat ketib qoladi. Allohning rahmati bu narsadan olib qo'yilgandan keyin Allohning rahmati bir narsadan sug'urib olinsa agar, tamom hayotda umuman lazzat tugaydi.
Mana bu hozirgi kunda biz buni g'arb hayotida buni kuzatishligimiz mumkin. Allohning rahmati olingan hayotni mana g'arb hayotida tomosha qiling. Na er-xotin o'rtasidagi hayotda bir totuvlik bor, na farzand bilan ota-ona o'rtasida bir hurmat-izzat, bir axloq, odob mabodiylari, asoslari bor. Hech narsa yo'q. Alloh subhanahu va taoloni eng katta rahmatidan biri odam o'zi rahmatni his qilishligi bo'ladi. Ya'ni odam rahmatni his qilsa, Allohni bergan rahmatini yuragidan odam his qilishligi bu Allohning rahmatidan. Agar bu rahmatni his qilmasa odam hayotida hech qachon lazzat topmaydi. Hozirgi kunda bizning muammomiz shu. Kimga qarang shikoyat qiladi? Puli bor odam ham shikoyat qiladi, puli bor odam ko'proq shikoyat qiladi. Qiyin bo'lib ketdi, hozir qiyin bo'lib ketdi deydi. Oldin yaxshi bo'lgan edi-yu, hozir qiyin bo'lib ketdi deydi. Kimga qarang mana shu gap? Hozir qiyin bo'lib ketgan deydi. Xuddiki oldin bir yaxshi bo'lganday. Kundan kunga uni xayolicha yomonlikka qarab ketaveradi. Agar qalbida Allohning rahmatini his qilgan odam bu dunyoni o'zida rohat qilib yashaydi. Xuddi Ibn Taymiya rahimahulloh aytganlardek, meni jannatim qalbimda degan. Agar meni qamoqqa kirgizsa, meni rohat qilayotgan, ibodat qilayotgan joyga kirgizib qo'ygan bo'ladi. Agar meni chiqarib yurtimdan haydab yuborsa, safar qildirgan bo'ladi degan. Uyida ham hech narsasi yo'q. Qamoqqa kirsa ham hech narsa yo'q. Allohning rizqini yeydi. Faqat lekin boshqa odamlardan farqi bu odam Allohning rahmati bilan xursand bo'lib yuradi. Mo'min kishiga Alloh taoloning eng katta ne'mati mana shu narsani rahmatni his qilishligi. Agar qalbida odam rahmat bo'lsa, o'sha uchun ham masalan o'g'li yo'q kishilar o'g'ilni rahmat deb o'ylaydi. O'g'lim bo'lsa deydi, o'g'li bor odamlar qizim bo'lsa deydi. Qizi bo'lgandan keyin uni turmushga bersam deydi, o'g'limni uylantirsam tugamaydi. Hayot tugamaydi hech qachon. Hammasini qilgan paytda o'zini badani tamom bo'lgan bo'ladi. Keyin badani bilan avarib qoladi odam. Hali qarasa bu yog'i og'riydi, hali qarasa bu yog'i og'riydi. Illa Allohning rahmatiga shumg'ib ketgan odam butun hayotda lazzat qiladi. Mana bu uchun odam o'zini o'zi Allohga topshira bilish kerak. Agar Allohga qattiq bog'lanilinsa, o'z-o'zidan uni muqobilida sabablar uziladi. Hozir sabablarga sig'inish hayotida yashayapmiz degan bo'laveradi. Odamlar butga sajda qilmaydi, lekin sabablarga sajda qiladi. Sabablar bularda nima? Masalan, doktor. Kasal bo'lgan odam doktordan umid qiladi. Boylik kerak bo'lgan odam o'zini ishxonasini rahbaridan umid qiladi. O'sha meni ishdan haydab yubormasin deydi. Hamma harakati shu odamga qaralgan bo'ladi. Ya'ni bizga eng muhim bir qoidalardan biri shuki, kimda kim agar rahmat kimda deb o'ylasa, o'shani rozi qilishlikka harakat qiladi. Bu bir-biriga bog'liq bo'lgan qoida. Agar rahmat Allohda degan bo'lsa, kishi Allohni rozi qilishga harakat qiladi. Agarda rahmat boshqa yerda deb o'ylasa, o'shani rozi qilishlikka harakat qiladi. O'sha uchun ham masalan ikkita xotini bor odamlar, meni tinchligim shu birinchi xotinim agar tinch bo'lsa, tinch bo'laman deb o'ylaydi, o'shani rozi qilishlik uchun harakat qiladi, yolg'on gapiradi, ikkinchisiga zulm qiladi, boshqa bo'ladi. Hech narsa mana ishi bo'lmaydi, o'shani rozi qilishga harakat qilaveradi. Bundan rahmat olib qo'yiladi, totuvlik shunday suqurib qo'yiladi. Rahmat rohat topilmaydi odam. Rohat topish uchun sidiq bo'lish kerak. To'g'ri gapirsa Alloh taolo o'zining rahmatini beradi. Ya'ni bizga bir salomat qoida hozir chiqyaptiki, kimda kim agarda rahmat qayerda deb bilsa, o'shani rozichiligiga odam istab qoladi. Rahmat Allohda deb bilgan odam faqat Allohdan umid qiladi. Allohdan boshqada degan odam boshqaga qarab ketadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, banda Allohni rozi qilishlik uchun harakat qilaveradi. Innal abda yaltamisu mardata Allohi azza va jall va la yazalu kadalik. Ya'ni banda Allohni rozichiligini istashlikda davom etadi. Mana shunday bo'laveradi, bo'laveradi. Hattoki Alloh taolo Jibrilga aytar ekanki, meni faloncha bandam meni rozichiligim uchun, rozi qilishlik uchun harakat qilyapti. Meni rahmatim shu odamga tushdi der ekan. Ya'ni bu juda katta martaba bu. Agar Alloh taolo sizni ismingiz bilan falonchi bandam, inna abdi fulan, falonchi bandam deb ismingiz bilan agar Alloh aytsa Jibrilga, meni mana shu bandam meni rozi qilish uchun harakat qilib yuribdi.
meni rahmatim shunga tushdi desa, Jibril aytar ekanki arshni ko'tarib turgan farishtalarga Allohni rahmati falonchi bandaga deb ismi bilan aytar ekan, falonchi bandaga Allohni rahmati tushdi degandan arshni ko'tarib turgan farishtalar atrofdagi farishtalarga, hatto osmon farishtalari hammasi saf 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 bo'lib turib aytar ekan Allohni rahmati falonchiga tushdi, Allohni rahmati falonchiga tushdi deb. Hattoki unga yer ahliga tushib o'sha rahmati yer ahligacha yetib kelar ekan. Bu nihoyat darajada katta bir martaba bu. Bunga erishishlik uchun nima qilishimiz kerak? Odam o'ylash kerak birinchi o'rinda. Tafakkur qilish kerak. Kuch quvvat Allohda, rahmat Allohda. Faqat va faqat Allohni rozichiligini istash kerak. Agar Allohdan boshqani rozi qilishlikka harakat qildingizmi? Allohni g'azablantirib bo'lsa ham uni rozi qilishlikka harakat qildingizmi? Undan rahmat sug'urib qo'yiladi. Yo men nima qilib bo'lsa ham keyin Allohni rozi qilib olaman deb o'ylamang. O'zini o'zi odam ahmoq qilish bo'ladi. Allohni rahmati ma'siyat bor joyga tushmaydi hech qachon. Abadan. Allohni rozichiligi, Allohni rahmati faqat sidiq va haq bo'lgan joyga tushadi. Va bil haqqi anzalnahu va bil haqqi nazal. Alloh taolo aytadiki, biz haq bilan tushirdik. Qur'onni biz haq bilan tushirdik. Demak, Alloh taoloning kalomi haq, Alloh taoloning ishlari haq, haq ustiga qurilgan. Kim agar Allohni rozi qilishlikni xohlasa, o'ziga sidiqni lozim tutsin. Kim Allohni rozichiligini, rahmatini xohlasa, Allohni rozi qilishlikka harakat qilsin. Ana shunda keyin sahobalarda holati bizga eslatayotgan bir hayotga uchratamiz. Sahobalar kelib so'rardi Rasulullohdan, ey Rasululloh, nima qilsam Alloh mendan rozi bo'ladi? Bir amalni ayting, o'shani qilay, Alloh mendan rozi bo'lsin degan. Nima desa qilgan? O'zini hayotini Alloh uchun atagan. Agar shu hayotimni Alloh olsa mendan rozi bo'ladimi? Agar hayotimni olish evaziga rozi bo'layotgan bo'lsa, bo'ldi men berdim degan. Shuning uchun ham sahobalarning hayotida har birida mana shu ma'noni biz ko'rishimiz mumkin. Tarixini o'qib qaraydigan bo'lsak, orqasidan kelib turib nayzani sanchgan paytda haligi qorilarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'lim berishlik uchun jo'natgan paytlarida orqasidan bir kishi xiyonat qilib kelib turib orqasidan nayza sanchganda, nayza qornidan chiqqanda shunday qonlarini olib turib betlariga surtib Ka'bani Robbisiga qasam erishdim men degan. Ya'ni uni maqsadi nima? Nimaga erishdi u? Allohning rozichiligiga erishdi, bo'ldi. Men Allohning shartini bajardim. Alloh taolo menga o'zini aytgan narsasini beradi degan. Mana bu Alloh bilan bandalar o'rtasidagi shartlashilgan narsa. Alloh bizdan qachon rozi bo'ladi? Agar biz tamom Alloh taologa taslim bo'lsak rozi bo'ladi Alloh taolo. Alloh taoloning rozichiligi nasl nasabga bog'liq emas. Yoki bir boshqa bir aloqa, bir narsa yo'q bu yerda. Alloh bilan banda o'rtasidagi aloqa faqatgina ubudiyatga qurilgan. Qullik. Kim agar Allohni rozi qilsa, Alloh o'sha odamdan rozi bo'ladi. Alloh rozi bo'lsa, unga rahmati tushadi. Allohni rahmati tushsa, biz hozirgi kunda topolmay yurgan hayotni topgan bo'lamiz. Hozir butun millionlab, milliardlagan odamlar istab topolmay yurgan hayot bu Allohning rahmati bilan bo'lgan hayot. Unda bizga pul ham kerak bo'lmaydi. Unga bizga hech qanday mansab ham kerak bo'lmaydi. Saltanat ham kerak bo'lmaydi. Izzat ham kerak bo'lmaydi. Alloh taolo o'zi beradi hammasini. Xuddi shuni sahobalarning hayotida ko'rishligimiz mumkin. Va yana Alloh taoloning rahmatidan biri shuki, Alloh taolo o'zini rahmatini rahmatdan bashorat beruvchi narsalarni oldindan odamga ko'rsatib qo'yishligi. Ya'ni buni qanday tushunamiz? Muso alayhisalomning onalari masalan. Muso alayhisalomning onasi. Bu kishi Muso alayhisalomning onasiga Alloh subhanahu va taolo ilhom yo'li bilan va'da berib qo'ydiki, o'g'li tug'ilgan paytda Muso alayhisalom tug'ilganda uni suvga tashlagin deb. Tobutga solganda bir sandiqqa shu sandiqni suvga oqizib yorgin degan. Biz uni senga qaytaramiz degan. Inna radduhu ilayk. Buni farzandingni senga qaytaramiz dedi. Alloh taolo qanday yordam berdi shunga Musa alayhisalomga? Suzishni bilmaydi, gapirishni bilmaydi. Suvda ketyapti, ixtiyori ham yo'q. Mana qa oqam, bu yoqqa borapanam deb harakat qila olmaydi. Shunday suvda sandiqni ichida ketayotgan bolaga Alloh taoloning rahmati tushganligidan
düşmanını kuliga alıp verip, düşman özü iltimas kılıp durup onasını alıp gibi emizdi. Allah'ın rahmeti düşken peyette sebepler dem alıp kaladı, eğer bunu da etsek. Sebepler ularga dem verilirdi. Sebep yok, tamamen sebep yok. Nacat tapışlık sebebi yok. Lekin bundan göre asarrak nacat tapışan bu meseken de karasayız. İbrahim Aleyhisselam da utke atken peyette havada uçup gitken haletlerdi. Öyleyin. Olov yongan paytda qulog'ini baylab olovga otdi. Qutulishga nima sabab bor? Hech qanday sabab yo'q Allohning rahmatidan boshqa. Allohning rahmati keluvdi, Allohning rahmatiga borib tushdi. Yusuf alayhisalomni quduqqa tashladilar, keyin qamoqqa tushdilar. Quduqdagi holati ham, qamoqdagi holati ham keyin bilsalar bu nima ekan bu? Allohning rahmati ekan. Yusuf alayhisalom buni rahmat deb aytib berdi. وَقَدْ أَحْسَنَ بِي إِذْ أَخْرَجَنِي مِنَ السِّجْنِ وَجَاءَ بِكُمْ مِنَ الْبَدْوِ مِنْ بَعْدِ أَنْ نَزَغَ الشَّيْطَانُ بَيْنِي وَبَيْنَ إِخْوَتِي إِنَّ رَبِّي لَطِيفٌ لِمَا يَشَاءُ. Yani meni Rabbim menga haqqattan yaxshilik qilgan ekan. Meni qamoqdan chiqargan paytda. Mana shu holatlarda hammasi bizga ne'mat bo'lgan ekan. Demak, Alloh taolo latif zot. Allohni latif ismini aytgan paytimizda eslaysizlarmi? Latifni bir ma'nosi shuki odamga bildirma yaxshilik qiladi degani. Siz bilib qolgan paytingizda shunaqangi Allohni yaxshi ko'rasizki, bilmay ham o'tib ketishingiz mumkin. Allohning shunday yaxshiliklari borki, siz bilmaysiz uni. Masalan, Ra'd surasida Alloh taolo aytadiki, "Lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi va min xalfihi yahfazunahu min amrillah." Ko'p odam bundan g'ofil bilmaydi. Alloh taolo aytayaptiki, Allohning farishtalari bor odamni oldidan va orqasidan saqlab yuradigan. Ya'ni Allohning izni bilan uni saqlab yuradigan farishtalar bor. Biz bilmagan holatda farishtalarni Alloh taolo qo'yib qo'yibdiki, buni asrab yuringlar deb. Bu Allohning latifligi emasmi bu? Alloh taolaning rahmati emasmi bu? Alloh taolo latif. Ya'ni qiladigan ishini shunday bir yumshoqlik bilan bildirmasdan shunaqangi qiladiki, Alloh taolo inson uni ko'rib hayron qoladi. Ya'ni Alloh taoloning rahmatidan biri Alloh taoloning rahmatini bashoratchilarini bizga ko'rsatib qo'yishligi. Ya'ni rahmatni bashoratchilari nima u? Shuni ko'rgan paytimizda o'sha rahmatni odam sezadi, mana shu Allohning rahmati. Buni misolida Musa alayhisalomning onasini tasavvur qiling. O'zini bolasini sandiqqa solib suvga oqizib yuborgan paytda, ya'ni Musa alayhisalomning onasini qalbini Qur'on shunday bizga tasvir qilib beryaptiki, ya'ni va asbaha fuadu ummi Musa farigha. Ya'ni Musoning onasini qalbi bo'sh bo'lib qoldi. Qalbi bo'sh degani hech narsa yo'q qalbida. Ovqat yeyish, suv ichish, uxlash degan narsa yo'q. Onaning qalbini tasavvur qilib ko'ring. Bolasi yo'q, oqib ketdi bolasi. Inkadat latubdi bihi. Ya'ni sal qoldi u bolasini aytib qo'yishlikka odamlarga. Laula arrabatna ala qalbiha, biz uni qalbini mustahkam ushlamaganimizda edi, odamlarga aytib qo'yardi, men bolamni oqizib yubordim, ko'rmadilaringmi? Sandiqqa bolamni solib oqizib yubordim men deb qo'yishlikka sal qoldi. Lekin Alloh taolo uni qalbini mustahkam ushladi. Ya'ni o'sha paytda bolasini qaytarib olib keldi. Qaytarib olib kelishligi Musa tirik qolishligi uchun emas edi. Musa alayhisalom tirik qolishligini boshqa yo'llari ham ko'p edi Alloh taologa. Alloh va'dasini bajardi. Biz senga qaytarib olib kelamiz dedi onasiga. Mana bolangni qaytarib olib kel. Emizish uchun olib keldi uni. Ona o'zini farzandini emizishdan ko'ra bir rohat, rahmat narsa bo'lmaydi onaga. Ya'ni yangi tug'ilgan bolasini bo'ldi, ketdi endi, qayerga ketdi ekan deb o'tirgan paytda podshoh o'zi iltimos qilib kelib turib, mana senga shuncha pul, shuncha yegilik narsa, shu bolani emizib berasan deyishligi bu katta bir rahmat bo'ldi bu. Undan tashqari u kishini payg'ambar qilishligi inna radduhu ilayki va ja'iluhu minal mursalin, biz uni payg'ambarlardan qilamiz degan Allohning rahmati bo'ldiki, bu kishiga Allohning rahmati uni payg'ambar qilganligi. Alloh rahmatini bergan insonlar payg'ambarlar, siddiqinlar, solihlar, shuhadolar, bularning holatini bir biz o'zimizga namuna qilib qaraydigan bo'lsak, nima bilan bizdan farq qiladi ular? Ularni nima bilan bizdan farq qiladi? Ular faqat Alloh taologa sidqul i'timat, ya'ni haqiqiy suyanish bilan bizdan farq qiladi. Ular faqat Allohga suyangan. Hayot hech qachon uzun ham bo'lmaydi, kalta ham bo'lmaydi. Bunga xotirjam bo'ling.
Bizga berilgan hayot bir sekund ham hech kim oldin ham ololmaydi buni. Bir sekund ham hech kim qo'shib ham bera olmaydi. Bu haq bo'lgan narsa bu. Bizga berilgan rizq bir luqma ham ziyodi ham bo'lmaydi, bir luqma ham kam ham bo'lmaydi. Bunga biz iymon keltirdik. Lekin bizni noqis joyimiz shuki, sabablarga suyanishligimiz bor. Mana shu sabablarga bo'lgan suyanishni qalbdan chiqarib tashlash kerak. Qanday chiqarish kerak buni? Ko'proq tafakkur qilib, tadabbur qilib, Allohning rahmatini ko'p umid qilsak, o'zidan o'zi chiqib ketadi bu. Allohning rahmatini umid qilishimiz kerak. Agar Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir holatlarda Allohning yordami, Allohning nusrati kechikishligi mumkin. Masalan, kofirlar yig'ilib kelib turib musulmonlarni o'ldirishligi, shunday bir yosh bolalarni ustiga olovlar yog'dirishligi, xandaqlar qozib turib xandaqlarga musulmonlarni olib kelib tashlashligi masalan. Onasi o'zini bolasini emizib turgan paytda Fir'avnning mashshotasini farzandlarini ko'zini oldida bitta-bitta olib kelib turib, qaynab turgan yoqqa tashlab yuborgan. Nima uchun shu diningdan qaytasan shundan deb turib, olib kelib tashlagan, onani ko'zini oldida bolalarini olib kelib tashlashligi Allohning rahmati mana shu narsani biz rahmat deb bila olishimiz kerak shuni. O'sha tashlagan odamlar qayerga ketdi hozir? Va u ayol qayerga ketdi endi? Shunday yoqqa tushishligi bilan Allohning rahmatiga jannatga o'tib ketadi u. Lekin Allohning rahmati ba'zan kechikadi, bizga kechikkan bo'lib ko'rinadi. Aslida bu kechikishligi ham rahmat bo'ladi. Bu narsa albatta Alloh taolaning hikmati uchun bo'ladi. O'sha uchun ham xuddi shu oyatning oxirida وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ Allah Ta'ala aziz ve hakim zot. Allah aziz, yani aziz degani biz aziz sifatini ma'nosini, aziz ismini ma'nosida aytgan edik. Quvvatlik qilaman degan ishini hech kim qarshilik qila olmaydi Allohga degan. Vallohu aziz va yana shu izzati bilan birgalikda Alloh Ta'ala hakim zot. Qachon qayerga o'zini rahmati tushirishligini juda yaxshi biladi. Aynan o'sha holatga Alloh taoloning rahmati tushgan edi o'sha ayolga. Ko'zini oldida bolalarini olovga tashlab, qaynab turgan shunday yog'larga tashlatgan kofirlarga Alloh taoloning rahmati o'sha paytda o'sha ayolga va uni bolalariga tushib turgan edi. Va uni rahmati jannatga kirgan paytda buni ko'radi. Ya'ni bizga hozir bir narsani ya'ni tushuntirishimiz kerakki, Alloh taoloning rahmatidanki Allohning rahmatini biz ko'ra olishligimiz, bashoratchilarni ko'ra olishligimiz. Masalan, inson kasal bo'lgan paytda o'lding degan paytda misol uchun, o'sha paytda Allohning rahmati bo'ladidanki nimadir bo'lib siz yaxshi bo'lib ketasiz. Aynan sizga bir yordam kerakli narsa kelib qoladi. Shu paytda aqli bor odam Allohning rahmatini ko'radi. Mana shu Allohning rahmatini ko'rishligi bizga ilm bo'lsinki, bundan oldin ham shu rahmat bo'lib kelgan, bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi deb tasavvur qiling. Shunga qiyoslayvering. Ya'ni Allohning rahmatini hozir ba'zi bir bashoratlari ko'rinib qoladi odamga. Masalan, Allohning rahmati mana shu dars. Allohning rahmati bo'lmaganda edi, bunaqangi darslarni qila olmasdik biz. Allohning rahmatidan boshqa narsa emas bu. To'g'ri, bu yerda masalan, Allohning bandalarini yaxshiligi bor odamlarga. Masalan, sizga kimdir kelib yaxshilik qilsa, uni albatta yaxshilik bor, lekin o'sha yaxshilikni qilishlikka kim tavfiq berdi unga? Kim uni qalbiga soldi? Kim bunday sharoit qilib berdi? Alloh taolo aytayaptiki, "Vallohu xalaqakum va ma ta'malun." Alloh sizlarni ham va sizlar amal qilayotgan narsani ham Alloh yaratadi. Demak, bizga qilinayotgan yaxshiliklar, bandalar tomonidan qilinayotgan yaxshiliklar kimning yaxshiligi bu? Allohning yaxshiligi, Allohning rahmati bu. Agar Allohning rahmati bo'lmasa, birorta odam sizga yaxshilik qilmaydi, hatto ota-onangiz ham yaxshilik qilmaydi. Ota-onani qalbiga rahmatni kim solib qo'ydi? Shu farzandiga bo'lgan rahmatni. Uni olib qo'yishligi mumkinmi? Alloh taolo ota-onadan farzandga bo'lgan rahmatni olib qo'yishligi mumkinmi? A ko'rib turibmiz-ku, bolasini olib borib axlatxonaga tashlab ketayotgan ota-onalarni. O'zini bolasini sotib ketayotgan o'sha bolasini sotib oladigan odamlar uni jigarini, buyragini qornini yorib olamiz degan odamlar pul berib olayotganligini bilib turib, bolasini qornini yorish uchun pulga sotib ketayotgan onalar, o'shalarning qalbida rahmat olib qo'yilgan.
Bir kişi kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir bolalar nevaralardan birini o'pdilar. O'shanda haligi kishi ko'rib, "Ey sizlar bolalaringni o'pasizlarmi? Men 10 ta bolam bor, bitta ham o'pmaganman birortasini ham." Deganda Rasululloh aytdilarki, "Alloh seni qalbingdan rahmatni sug'urib olib qo'ygan bo'lsa, men nima qilaman?" degan. Demak, qalbdan rahmat olib qo'yilishligi mumkin ekan. Ota-onaning qalbidan rahmatni Alloh taolo olib qo'ysa agar hech narsa bolasiga hech qanday rahmi kelmas ekan. Mana shu qalbidan rahmi olib qo'yilgan odamlar bo'lsa kerak, shunday bir begunoh xalqni ustiga olovlar yog'dirib, odamlarni kuydirib, yondirayotgan odamlar, tomosha qilib o'tirayotgan odamlar qalbidagi rahmatni yo'qligidan-da shu. Bu biz uchun katta bir dars bo'ladiki, Alloh rahmati bo'lmasa, Allohning rahmati tushmasa, ota-ona ham farzandlariga rahm qilmaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki, "Huvallazi akhrajallazina kafaru min ahli al-kitobi min diyarihim li-awwali al-hashr." Ya'ni Alloh taolo aytadiki, Alloh shunday zotki, ahli kitoblardan bo'lgan bir toifasini, ya'ni Banu Nadir, ularni o'zini diyoridan chiqarib yubordi Alloh taolo. "Ma zonantum an yakhruju." Sizlar hech qachon hayotda o'ylamasdilaringki, ular chiqadi deb o'ylamasdilaring. Ya'ni yahudlar o'ta kuchli bo'lgan. Xuddi hozirgi davrda biz kuchli deb o'ylagan davlatlar, o'ta quroli kuchlik, ularga katta-katta imkoniyat beriladi degan odamlarga o'xshab, hech o'ylaymizmi o'shalarni mag'lub bo'ladi deb? Ya'ni o'ylamasligi mumkin odam, "Ma zonantum an yakhruju." Va zannu, va ularni o'zlari o'yladilarki, kofirlar, "Annahum mani'atuhum husunuhum min Alloh." Ularni qo'rg'onlari ularni Allohdan man qiladi, himoya qiladi deb o'yladi. Keyin nima bo'ldi natija? Fa atahumullohu min haythu lam yahtasibu va qadafa fi qulubihimur ru'ba. Alloh taolo ular o'ylamagan tomondan keldi. Ularni qalbiga qo'rqinch solib qo'ydi. Fa qadafa fi qulubihimur ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim va aydil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Ular o'zlarini uylarini o'z qo'llari bilan buzib keta boshladi. O'zlarini qurgan uylarini ketish uchun buzib, qalblariga qo'rqinch vasvasa kelib, diyorlardan chiqib ketdi ular. Alloh subhanahu va taoloning rahmati agar bo'ladigan bo'lsa, kofirlarni bitta shamol yuborsa uchirib ketadi hammasini. Dengizga bir og'iz buyursa, dengiz shunday ko'tarilib kelib turib, Amerika hammasi shu suv tagida qolib ketadi. Bir lahzada. Bunga biz iymon keltirganmiz bunga. Qaviyun aziz matin bo'lgan Allohga iymon keltirganmiz biz. Alloh taolaning quvvati innalloha azizun shadid qaviyun, ya'ni Alloh taolo juda quvvat egasi bo'lgan zot. Allohning jundi butun askarlari, bu osmon va yerdagi hamma askarlar Allohniki. Suv Allohning askaridan, shamol Allohning askaridan, agar Alloh yuborsa hech narsa qolmaydi bu hayotda. Allohning dushmanlaridan birorta ham qolmaydi. Lekin Alloh hakim zot ma'lum bir vaqtgacha bizni sinash uchun, imtihon qilishlik uchun mana bu narsalarni beradi. O'sha uchun biz bu narsani Allohning rahmati deb qabul qilishimiz kerak. Allohning rahmati shuki bizga Alloh taolo iymon berdi. Allohning rahmati shuki bizga haqni ko'rsatib qo'ydi. Alloh o'zini jamoasi qaysi taraf, jamoati qaysi tarafda Allohning jamoati, shaytonning jamoati qaysi tarafda ekanligini ko'rsatdi va o'zini jamoati tomonga alhamdulillah Alloh taolo o'zi yo'lladi. Agar Alloh yo'llamaganda edi, hech qachon biz hidoyat topolmasdik. Bu hozir aytgan narsalarimiz oyatni bir tarafi. Ya'ni agar Alloh taolo odamlarga rahmatni yuborsa, uni hech kim qaytarib qola olmaydi. Va buni ikkinchi tarafi shuki, va ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Agar Alloh taolo qaysiki rahmatni ushlab qo'ysa, uni keyin Allohdan keyin hech kim bera olmaydi. Allohning rahmatini olib qo'yilgan rahmatni Allohdan boshqa sabablardan istagan odamdan johil odam bo'lmaydi. Yaxshi yashayin deb turib qasrlar quradi odam, vaholanki mana shu qasri uni bo'ynidan bo'g'adi. Yaxshi yashay deb turib yumshoq to'shaklarni istaymiz. Yaxshiroq uxlayin deb turib hamma narsa yaxshi bo'lishligini, kiyimni yumshoq bo'lishligini, mana uni matosi bundan ekan, bu bunday ekan, faqat yaxshilik istaydi odam. Lekin xotirjam bo'lingki, yaxshilik, butun yaxshilik Allohning rahmatidir. Agar Allohning rahmati bizni qamrab oladigan bo'lsa, bundan ko'ra yaxshilik bo'lmaydi hech qachon.
Demek mümin kişi hiç kaçan Allah'tan başkadan korkuşluğu layık bulmaydı. Eğer madami ki eğer iman keltirgen bulsa Allah'tan başkadan korkuşluğu layık bulmaydı. Huddu şu mananı Allah Teala etedi ki اِنَّمَا يَعْمُرُ مَسَجِدَ اللّٰهِ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَاَقَامَ الصَّلَاةَ وَاَتَ الزَّكَاةَ وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ Allah'ın uyunu, Allah'ın beytini, yani mescitlerini kim abad kıladı? Mescitlerini abad kıladıkken adamlar Allah'a iman kiltirgen, namaz okuyken, zekat birgen ve Allah'tan başkadan korkmayan kişiler abad kıladı. Yani şunlarla Allah Teala yaptı ki فَعَسَا اُولَٰئِكَ اَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُحْتَد۪ينَ Yani şu adamlar hidayetteki adamlar buladı. Asa Kur'an'da kayırda kese bilin ki bu vada bu. O'zi arab tilida asa ihtimol degan ma'noni beradi. Lekin Qur'onda Alloh ihtimol deb ishlatdimi, bu aniq beraman degan. Bu ulamo tafsir ulamolarining gaplari. Ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhu mana aytgan gaplari, asa Qur'onda keldimi, ihtimol dedimi Alloh taolo bu aniq beradi degani. Ya'ni ana shu odamlar hidoyatda bo'ladi. Ertalabdan turib kechqurungacha nima qilishgan bo'lsa, hidoyat bilan qiladi. Farzandini tarbiyasida Alloh taolo unga hidoyat beradi. Hamma holati hidoyatda bo'ladi. Qadamini shunday bosgan joyida hidoyat bilan bosadi. Alloh taolo umuman adashtirmaydi. Allohning hidoyatidan adashgan odam bola chaqasini yig'ib turib kofir yurtlarga borib turib, "Meni bolamni o'qitgin, meni o'zim ham senga qul bo'lib ishlayman kerak bo'lsa" deb, nimani evaziga? Yo bir parcha qog'oz evaziga, yo bir tinchlikning evaziga bu narsa hidoyatdan Alloh alam men o'ylaymanki, endi bu agar jon qayg'usi, agar jonni asrash degan narsani bir e'tiborga olmasak, agar buni holatlari har xil, birovni holatiga birov gapira olmaydi, lekin men umumiy holatda aytaman, men ba'zi bir holatlarda shunday musulmon jamoatni tashlab, musulmonlarni ichida farzandlari katta bo'lib turgan paytda, ilm o'qib, yaxshi bo'lib turgan paytda borib turib shaytonlarga bolasini berib o'qit deyishligi, bu hidoyatdagi odamlar deyilmaydi bularni. Nima sababdan shunday bo'lyapti? Mana shuning sababi nima uchun? Men buni misol qilib aytayapman. Buni sababi sabablarga sig'inganligi uchun. Odam kelajakda nima bo'laman men? Endi nima bo'ladi? Bolam nima qiladi? O'zim nima qilaman? Mana shu savol qayta-qayta kelavergandan keyin odamda Alloh taolaning rahmatidan uzoqlashish paydo bo'ladi. Qachon? Sabablarga sig'inish bo'lgandan keyin. Alloh bergani bo'ladi. Asa yakunu minal muhtadin. Alloh taolo hech qachon o'zini do'stlarini tashab qo'yadimi? Buni misol uchun bizga ko'rsatdi. Ibrohim alayhisalomni o'tga otgan paytda kim qutqardi? Musa alayhisalom chaqaloq paytida sandiqda oqib ketishlikda kim u kishiga o'zi rioya qilib rioyasiga oldi? Yusuf alayhisalomni quduqdan kim chiqardi? Kim uni Misrga borib podshoh qilib vazir qilib qo'ydi? Bu narsalar misol bizga. Demak, bu narsalarning hammasi Alloh taoloning rahmati bilan. Agar Allohning rahmati bizga keladigan bo'lsa, biz hidoyatda bo'lamiz inshaalloh. Alloh taolay aytayaptiki, "Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." An shu odamlar haqiqiy hidoyatda yurgan odamlar bo'ladi. Demak, bizga eng muhim narsa Alloh subhanahu va taoloni ne'matlarini eslashlik, bizga Allohning rahmatini asarlarini ko'rsatadi. Demak, muhim narsa Allohning rahmati ekan, buni bildik. Qanday qilib turib erishamiz Allohning rahmatiga? Allohning rahmatiga erishishlik uchun Allohning rahmatini ko'ra bilishimiz kerak avval. Voqeida ko'rgan paytda Allohning rahmatini ko'ra bilish kerak. Agar Allohning rahmatini ko'rmasa odam ko'rgan paytda bu qalb o'lik qalb bo'ladi. U odam yig'lash kerak o'ziga o'zi. Ko'rgan paytda faqat kofirlar oladigan bir lazzatni olmaylik biz hayotda ko'rgan narsalardan. Masalan, tabiatni manzarasini ko'rganda ham, mana hozir yomg'ir yog'ishligini ko'rganda ham mu'min kishi mana shu yomg'irni yog'ishligidan Allohning rahmatini ko'ra bilish kerak. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo mana shu oyatni davomida aytayaptiki, "Ya ayyuhannasu zkuru ni'matallohi alaykum." Ey insonlar, Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar degan. Allohning ne'matini eslashligimiz biz Alloh taolaning rahmatini ko'ra bilamiz o'shanda. Bu narsani mana Abu Hurayra radhiyallohu anhu ko'p eslardilar Allohning rahmatini. Bir kuni ovqat yeb o'tirgan paytlarida, bir kun qo'llarida bir nima
mendil, ya'ni kitdandan bo'lgan, ya'ni yaxshi matodan bo'lgan bir mendilga burunlarini artdilar. Burunlarini artib turib, keyin bay bay Abu Hurayrani qo'lida shunaqangi matoga burun artyapti Abu Hurayra degan. Bir paytlar keyin u kishi yig'ladilar-da, keyin aytib berdilar. Bir paytlar men Busra binti G'azvonni oilasida, Busra binti G'azvonni oilasida ijrachi bo'lib ishlab yurardim. Ajlisu iza aqumu iza jalasu va ahdu iza rakibu. Agar ular o'tirsa men turib xizmat qilib chopib yurardim. Agar ular otda yursa men piyoda yugurib yurardim. Hattoki Alloh taolo menga rahmatini berib Busraga uylandim degan. Shu Busrani uyida men xizmatchi edim. Bu Alloh taolo menga shuni nikohlab berdi. Alhamdulillahillazi ja'ala ad-dina qiwama va Abu Hurayrata imama. Allohga hamd bo'lsinki, dinni qiwam, ya'ni butun narsalarni ushlab turuvchi narsa qildi Alloh taolo va Abu Hurayrani imom qildi. Abu Hurayra kim edi u bo'lmasa? Qorni ovqatga to'ymasdan suffa ahlidan bo'lib turib, Rasulullohning mehmonlari edi ular, bir sadaqa kelib qolsa yeridi, bo'lmasa och bo'lib yotar edi. Qornim ochligidan hushimdan ketib qolardim, odamlar meni tentak deb o'ylardi degan. Vallohi men tentak emas edim, lekin ochligimdan o'zimdan ketib qolardim, odamlar meni yo'l chetlarida hushimdan ketib yotsam, buni shunaqangi aqldan ozayotgan odati bor deb o'ylashardi. Lekin men qornim ochligidan deb bu degan. Lekin o'shanday odamni Alloh subhanahu va taoloning rahmati o'rab olib, Alloh rozi bo'ldi sahobalardan va ularga mana shunday imomatni ularga berdi, qiyomat kunigacha hamma duo qiladi ularga. Mana bu Alloh subhanahu va taoloning bir ne'matini eslashlikda bir misoli bu. Allohning ne'matini eslaylik. O'zimizga bergan Alloh taolo bizga iymon sifatimiz bilan chaqirib, ya ayyuhannas uzkuru ni'matallohi alaykum. Sizlarga bergan Allohning ne'matini eslanglar. Sizlarga Allohdan boshqa bir yaratuvchi xoliq bormi? Ya'ni la ilaha illahu fa anna tufakun. Qanday qilib turib fitnalanib ketyapsizlar, sabablarga sizlar sig'inib ketyapsizlar? Shunday xoliqlaring turib, shunday robbilaring turib, Allohning rahmatiga chopmasdan turib, boshqa narsalarga sig'inyapsizlar, boshqa narsalardan qo'rqyapsizlar, Allohdan boshqa narsalardan umid qilyapsizlar. Mana bu narsa haqiqiy dalalun mubin bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo, ya'ni so'zimizning oxirida o'zini shariatini rahmat deb atadi. Bu ham bizni bir rahmatga qanday erishishligimizga olib boradigan bir ilm. Ya'ni Alloh taolo aytdiki, va yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Alloh taolo o'zi xohlagan kishisini o'zining rahmatiga kirgizadi dedi. Demak, Allohning rahmati bu, dini bu. Din butun bizga rahmat. Agar shunga dinga kirsak rahmatga kirgan bo'lamiz. Dinni hammasini qabul qilaylik. Bir qop bir emas. Buni hozir vaqti de, vaqti emas. Buni hozir vaqti emas, mana uni qilib turaylik, bunisini bu yoqqa qo'yib tur degan gap emas. Alloh yordam beradi. Hamma dinni shunday bir vujudimiz bilan dinga kiraylik. Alloh nima degan ekan, shuni qilamiz deylik. Alloh subhanahu va taolo albatta yordam beradi. Allohning rahmati bu. Alloh taolaning rahmati shuki, bu dinga kirganligini o'zi nasib qilishligini o'zi bir Allohning ne'mati bu. Alloh taolo darslarimizni davomli qilsin. Alloh taolo umrlarimizga baraka bersin. Alloh taolo agar rahmati bilan bizni qamrab oladigan bo'lsa, hech qanday hayotda qiyinchilik bo'lmaydi. Yana takror aytamizki, bizga pul kerak emas, bizga izzat kerak emas, obro'y martabalar kerak emas. Agar Allohning rahmati bo'ladigan bo'lsa, toyib hayotda Alloh taolo o'zi va'da qilgan shunda yashatadi. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka va natubu ilayk. Sallallohu va barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu vas salam.